Vaqtichilik yoshlar nimalarni orzu qilmoqda? Bu albatta ular oyoqqa turib ishlashi va oilasiga yordam berishi, muayyan bir kasbga ega bo'lib daromad olib, farovon hayot kechirishni maqsad qilishgan. An'anaviy tarzda bo'lib o'tayotgan viloyat hokimining yoshlar bilan uchrashuvlari esa ularning bu kabi orzu intilishlarini amalga oshirishda muhim omil bo'lib xizmat qilmoqda. Paxtachi tumanida yoshlari bilan ularni qiynayotgan muammolar bilan bir sherik bo'lish nuqtai nazaridan Paxtachidamiz. Ayollar bilan uchrashuv o'tkazdik. Shuningdek, tadbirkorlar bilan uchrashuv o'tkazdik. Shuning uchun bugun Davlat xavfsizlik xizmati bilan birgalikda yoshlar uchrashuvini tashkillashtiryapmiz. Bugungi yig'ilishda viloyat Davlat xavfsizlik xizmati boshqarma boshlig'i Abdug'afur To'ychiboyev ham ishtirok etyaptilar. Uchrashuvimizni samarali foydalanish uchun har bitta kirib kelayotgan yoshlarni biz telefon raqamlarini muammolarni yozib olyapmiz. Uchrashuvda hech bir tashkilot rahbari mas'ullar yoshlarning murojaatiga bee'tibor emas. Ko'pgina muammolar joyida hal etilmoqda. Ayniqsa ular kredit bilan bog'liq bo'lsa. Menga kredit va yer berishingizni so'rayman. Yer nima uchun? Yer men non va non mahsulotlarini chiqaraman. Shunga yer bilan kredit. Yer berish tartibi bor-da alohida mana hozir tumanda 74 ta auksionga yer chiqarilgan. Yer faqat auksion orqali beriladi. Navoiyxona bo'yicha kredit olmoqchi bo'lsangiz, uyingizdan navoiyxona quring. Bobongiz uyidan. Bo'ldi, uyingizdan qurishga biz yordam beramiz mana. Ana mikrokredit bank sizga kredit beradi. Fatima Nosirovaning ulkan rejalari bor. U kichik paypoq ishlab chiqarish korxonasini ochishni rejalashtirmoqda. Ayni paytda ushbu bosqichda unga tikuv mashinasi kerak. Fatima uni subsidiya asosida olmoqchi. Men kredit bo'yicha nask ishlab chiqarish apparatdan olmoqchi edim. U 33 million ekan. Uni xonashiyasi 500 dollar ekan. Shuning uchun nask ishlab chiqarishda faqat uchini tikish moshini bilan tikil ekan. Shuning uchun menga tikish moshini berishsiz. Apparatura olganmisiz? Yo'q, endi. Chin ana bizlar hozir o'rganib chiqdik internetlardan. Uni qayerdadir bor dedi, unga faqat shartnoma kerak dedi. Bizlar qayerdan shartnoma olishdi, endi o'rganyapmiz. Tuman savdo sanoat palatasi. Tikuv mashinkasi, kreditni oformat qilasanda xizmat ko'rsatish mikrokredit bank, Milliy bank bilan. Dushanba kunigacha yechilish kerak hammasi, ikkita masalasi. Sizga topib beradi hammasi. Uchrashuvda Gulchiroy viloyat hokimiga Saroy mahallasida kutubxona yo'qligini bildirdi. Hududda joylashgan maktab kutubxonasiga 300 ga yaqin qo'shimcha yangi kitoblar beriladigan bo'ldi. Bu kitoblardan har bir mahalla aholisi erkin foydalanishi mumkin bo'ladi. Singlim, yonida maktabim bor emasmi? Yonida maktabim. Maktab kutubxonasiga kirganmisiz? Maktab kutubxonasiga eshigi ochiq qo'yganmiz, topshiriq bergan. Mana 282 ta kitob olib beradi. Ko'pincha bu kabi uchrashuvlarda yer uchastkalarini ajratish bo'yicha ham murojaatlar anchagina tashkil etadi. Bu safar ham xuddi shunday bo'ldi. Ularga viloyat hokimi yerni faqatgina auksion savdolari orqali xarid qilish mumkinligini tushuntirib berdi. Subsidiyaga beriladigan yerlar sug'orilmaydigan, ekilmaydigan yerlardan beriladi. Xabaringiz bor-a? Agar bitta skvajin qotsangiz 120 million, 1 gektar yerga kapelni qilsangiz 8 million. Masalan, siz bitta skvajin bilan masalan 100 gektarga ikkita skvajin bilan yer qiladigan bo'lsangiz, 100 gektar joyga 800 million, masalan, 3 dona qiladigan bo'lsangiz, skvajin qotadigan bo'lsangiz 360 million, 1 milliard 160 million so'm sizga davlat pul to'lab beradi. 4-5 gektarga sizga davlat hech narsa bermaydi. Nega? Bilasizmi? Nimaga? Masalan, bitta skvajin kovlaysiz. Bitta skvajin kovlaganingizdan keyin unga motor qo'yasiz, nasos qo'yasiz, to'g'rimi? Endi u joyga keyin siz kapilni arashini qilmay istagandek 5 gektar joyga o'zi kuchi yetadi. Barazda qilib sug'oraversangiz ham kuchi yetadi. Shuning uchun davlat sizga bir tiyin pul bermaydi, ukajon. Bizlar ham xohlamaymiz buni, chunki yer tagidagi suvlarda ham me'yori bor o'zini, normativi bor. Shuning uchun siz kamida qiladigan bo'lsangiz, yuqorida aytgan eng kamida 35 gektar bo'lishi kerak. Bunyod Bobojonov bugungi uchrashuvda jiyani bilan tashrif buyurdi. Ularning har ikkalasini ham imkoniyati cheklangan. Bunyodning so'zlariga ko'ra, u oliy ma'lumot ola olmagan va u jiyani talaba bo'lishni orzu qiladi. Bu uchun esa jiyaniga kompyuter berishni so'radi va uning iltimosi shu yerning o'zida hal etilib, yangi kompyuter topshirildi. Uchrashuv Bunyod uchun samarali bo'ldi. Issiqxona tashkil qilish masalasi borasida ham unga ko'maklashiladigan bo'ldi. Ya'ni bank tomonidan kredit ajratiladi. O'ylaganimdan ham ko'ra ortiqroq bo'ldi. Hokim bu yaxshi yordam qildi bizaga. Aslida kreditim bilan mana shu jiyanim nogironligi uchun men shu kelajagini yaratib berishini so'rab kelgandim.
Ma'mura Bahromova Ziyovatdin shaharchasida 5 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun aqlli arifmetikani o'qitish o'quv markazini ochgan. Uning 5 yoshli o'quvchilarining eng yaxshi natijasi bu 4 daqiqada 80 ta masalani hal qilishidir. Bu kabi natijalar Buxorodagi musobaqada ham qayd etilgan. Ma'mura o'z faoliyatini kengaytirish uchun qo'shimcha kompyuter kerakligini bildirdi. Unga esa bepul kompyuter beriladigan bo'ldi. Men hozir o'zimni ishimni o'sha rivojlantirish maqsadida bir 5 tani kompyuter olishga kredit ajratishlaringizni so'rayman. Rahmat Ma'mura sizga. 5 ta kompyuter shu bolalarni o'qitayotgan uchun bepul qilib beraman. Uchrashuv ishtirokchilari qayd etib o'tganidek, amaliy muloqot yoshlarning ko'plab masalalarini hal qilishda muhim omil bo'ldi. Qachon, qayerda bo'lgan? Hozir murojaatchilarimiz siz bilan gaplashgandan so'ng barcha tashkilot rahbarlari nomeringizni ayting, ism familiyangizni ayting, murojaatingizni ayting deb talash bo'lmoqda. Qachon, qayerda bo'lgan mana shu yoshlarimiz uchun e'tibor, bunday imkoniyat. Yana bir Ma'mura ismli ishtirokchi universitetga kirishda 187 ball olib, shartnoma asosida o'qishga kirgan. U o'qish uchun ma'lum kontrakt pulini to'lagan, ammo 3 million so'mdan ortiq to'lovni bugun to'lay olmayotganligini bildirdi. Ma'muraga ham amaliy ko'maklashiladigan bo'ldi. Shu yil Jahon tillari universitetiga o'qishga kirdim kontrakt asosida. 183 ball bo'ldi grant. Men 182 7 ball bilan kontraktga kirdim. Lekin oilaviy sharoitim yaxshi emas. Kontraktimni to'lashga qiynalyapmiz. Hozir onam ishlaydi faqat, dadam ishlamaydi hech qayerda, sog'lig'i ham yaxshi emas. Nech pul kontraktim bizim? 3.300 qolgan. 3.300 to'lab beramiz. Bundan tashqari biz nima qilmoqchi edik? To'lab beramiz. 183 ball olishim qahramonlik. Issiqxona qurmoqchi edik, onam 2 oydan beri chapadi, hech kim hal qilib bermaydi. Issiqxonangizni ham kredit narxi beramiz. Yo'llar, elektr energiya, tabiiy gaz, ichimlik suvi, yangi stadion qurish, ish bilan ta'minlash, kreditlar, issiqxonalar va boshqa masalalar ham yoshlar tomonidan ko'tarilib, ularga ham yechim qilindi. Yo'l muammosi bo'yicha yo'limizda umuman o'quvchilar o'tadi, bolalarimiz maktabga boradi, yo'llarimiz notekis, loy. Shunday botib loyga borib keladi, maktabga mana sharoiti yo'qda. Ko'chani ham mana obodonlashtirish bilan Qo'shovuz mahallasiga borasiz, xalqi bilan uchrashib, suvni qachon qilib berasiz, videosini olib menga tashlab berasiz. Agar hisob-kitoblar bizning cho'ntagimizga to'g'ri keladigan hisob-kitob bo'ladigan bo'lsa, suv tortib beramiz sizga. Agar bo'lmaydigan bo'lsa, keyingi yillarga dasturga qo'shamizda, dastur asosida qilib beramiz. Barcha murojaatlarning 95%dan ortig'i ijobiy hal qilindi. Qonun doirasida hal qilib bo'lmaydigan murojaatlar esa joyida rad etildi.